Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi, o'zingizchi? Yaxshimas. Eshitishimcha ketayotgan ekansan. Ketasanmi? Ha. Qaytasanmi? Yo'q. Hech qachon? Hech qachon. Sevasizmi? Yo'q. Yo'q deng. Yo'q. Sog'inasizmi? Menmi? Hechamda. Unuta olasizmi? Bo'lmasam-chi. So'z berasizmi? Nimaga? Meni eslamaslikka. Sen so'z berasanmi meni deb sira ham yig'lamaslikka? Bedorlik audio kutubxonasi. Nega jimsan? Biz bunga kelishmadik. Sendan ko'p narsa so'raganim yo'q. Seni so'raganingning oldida bu hech narsa emas. Shunaqami? Yaxshi. Nimaga turibsan? Adashmasam ketmoqchi eding, bor ket. Haydayapsizmi? Ha, bor ket. Qayoqqa ketaman? Ketmayman. Hozir ketaman deyotdingmi? G'alatimsan? Sizga boshqalar yoqadi de, a? Voy telba. Shunaqa telbaman. Ajab bo'lsin. Sevmaysizmi? Yig'layapsanmi? Bo'ldi, yig'lama. Yig'laganim yo'q. Qara, qor yog'yapti. Jinni voy, hozir yoz-ku. Farishtami qovog'idan qor yog'yapti demoqchi edim. Ajab bo'pti. Xo'sh, taksi to'xtataymi? Nimaga? A sen ketmoqchisan-ku? Ha, sizni shuncha qizga tashab ketamanmi? Hechamda. Bu joyda hech qanaqa qiz yo'q-ku. A boshqa joyda bor-ku. Bo'ldi-da endi. Qani kelchi. Qo'limni qo'yib yuboring, og'riyapti. Kaftingni yuragimga qo'ying. Sezyapsan? Nimani? Yuragim og'riyapti. Qattiq og'riyaptimi? Ha. Agar sen ketsang, butunlay to'xtab qoladi. Meni kechiring. Telbaginam o'zimni. Seni yaxshi ko'raman. Jonimdan ortiq ko'raman. Rostdanmi? Rostdan. Rostdan aldadim. Yana ustimdan kulyapsizmi? Jonim o'zimmi? Boshqa qizga qarasiz, o'ldiraman. Xo'sh, nima qilasan? Hazillashmayapman. Nimaga anavi qiz sizga kulyapti? Qayoqdan bilay? Kulgisi kelayotgandir-da. Hozir borib. To'xta. Orqamizda yigitga kulyapti-yu. Agar sizga kulganda ham kunini ko'rsatardim. Xudo, o'zing sabr ber. Bu qiz telba. Ajab bo'pti. Yana kuladi-ya. Bo'pti, yur ketdik. Xo'p bo'ladi. Kechiring. Xo'p, kechiramiz-da endi. Bo'pti, yur aylanib kelamiz.